Men sizga bitta ibratli voqea aytib bering. Ibratli emas, men o'zimga olgan narsamni aytib beraman. Bor bo'lgan voqea. Bo'lgan voqea. Karantin payti edi. Endi bitta odam keldi, endi yoshroq, sizlar qatori yigit keldi, endi Malibularda, boshqalarda keldi. Aka, bir mayit bor edi, ko'm beringlar, mana Qoraqamishda turganlar dedi. Ha, xo'p dedim. Oti Oleg ekanda, o'ris ekan, отчество ham ruscha. Aka dedi, qiyomatda Xudoni oldida men javob beraman. Bu islom dinini qabul qilgan dedi. Aka dedi, xohlasangiz guvohlarni olib kelaman. Bu odam xotini onkologik kasal bo'ldi deyapti. Davolash uchun ikki xonali uyini sotdi deyapti. Xotiniga ishlatib, xotini o'tib ketdi deyapti. Keyin bu бомж bo'lib qolmasin, bu ana yerda men o'zim boqib boshqa qilay. Unga ehson qildik, boshqa qildik. Oxiri o'zi aytyapti, salla menga namuncha bunaqa musulmonchilikda mana shunaqa narsalar bor. Alik u yoq bu yoq desa, aytibdiki, men musulmon bo'laman debdi. Qiziqibdi o'zi. U o'sha odam aytyaptiki, короче, Oleg, men anaqang bormi, yeb ichishingga anaqang bormi desa, баклажка terib yuribdi deydi. Аккуратный kiyib olgan, баклажка terib yuribdi. O'shani sotib, yeb ichishingga narsang bormi? Nonim bor deyotganmish. Yo'q, ovqat. Islomda bunaqa narsa yo'q ekan u. Bir kunlik noning bo'lsa ham tilanchilik qilishga haqqim yo'q ekan deyotganmish. Qarang, mana bu islomni qabul qilganiga 5 oy, 6 oy bo'lgan anaqaniki. Bizadan yordam olmas edi deyapti. Keyin xullas aytyaptiki, bitta dona mani uyimni nomeri bor ekan, telefon nomeri. Zang etadi, o'tib qolibdi. Ko'chadan kelgan bu o'ris mamaqa deb o'ylashibdi endi. Ochsa, endi ochuvchalik harom tuk yo'q. Na qo'ltuq, na boshqa harom tuk yo'q. Pokiza deyapti-da. Pokizalikdan bu tashlab qo'yilgan odam emas. Men telefonni qarang, qarasa bitta. Alo, mana shunaqa, mana shunaqa odam o'tib qoldi. U yoq bu yoqsa borib deydi, o'sha kapalni olib borib tashlaman, hozir olib kelaman. Aka, ko'la bering. Xo'p bo'ladi. Go'r topib ko'ladik. Keyin bir payt aytdan bitta hoji aka borlar. Hoji aka bor, janoza bormidi? Ha, janoza bor edi. Kim ekan dedi? Ya, mana. Yo'q, shunaqa ekan. Islom dinini qabul qiling. Mana shu hozir shuni ochishdi, qo'limga shaq etib pul sanadi. Go'rni pulini men beraman deyapti. Go'rni pulini men beraman deyapti. Keyin janoza o'qish kerak, karantin domla yo'q, boshqa yo'q. Ishonasizmi? Laboda olib keldi. Endi mana bu yerda 3 kishini tushiramiz deb janozani kim o'qiydi? Domla o'zini oyog'i bilan yetib keldi. Nimadir ani plomba, ani gaz счётчик u yoq bu yoqlarni baribir karantin bo'lsa ham сверка qilib ketish uchun kelganda domla o'zini oyog'i bilan Alloh bir yetkazib qo'ydi o'shani. Endi tovutni ko'tarish uchun ana yerdan 4 ta 5 ta endi bekorchi qolgan ziyorat qilib ketaylik kirgan odam kirib kelyapti. Qarang, janozada shu odamni bitta anaqasini Alloh shunaqangi chevarzorki, shundan hammani bitta joyga jamlab qo'ydi. Musulmon dinini qabul qilganiga 5 oy bo'lgan odamniki holati bu. Aka, bitta joyga jam qilib qo'ydi. Bitta joyga jam qilib qo'ydi. Hammani tovut ko'taradigan odamni, janoza o'qigan odamni, pul beradigan odamni ham jam qilib qo'ydi. Endi subhanalloh deysiz, Alloh rizqlantirdi oxirida. Iymonni anaqasida kuchi.